Ko'nglimga baloliq bo'ldi. Har ishni ayladimki xatoliq bo'ldi. O'z yurtni qo'yib hisar yuzlandim. Yoram nitay bu yuz qaroliq bo'ldim. Yaxshiliklar qilib olmadim javob. Hatto jigarlarim o'zlar nobop. Kerakmas zarrai to'n sarlaykim hop. O'sar Andijonning Mirzo Boburman. Yuz vatanda ko'rdim mo'zvo tuz dushmandir. Ko'rdim ko'p jafo o'z bu dunyo o'shan Andijonli Mirzo Boburman. Bobur bobom buyuk zot, vatan degan muqaddas ot, she'r yozgan, elni sevgan, nom qoldirgan asrlar bor. G'urbatda g'aribu shodumon bo'lmas emish, el ag'a shafiqu mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichida gal qizil gul bitsa, bulbulga tikondek oshiyon bo'lmas emish. Bir qo'limda qilich, birida qalam, ko'zimda ko'p yosh, qalbimda alam. Menga tatmadi oltin u qalam, men asha Andijonli Mirzo Boburman. Ajdodimiz Bobur bobom faxrimiz, siz har doim tariximiz iftixor, unutmaymiz hech qachon. Har kimki vafo qilsa jazo topqusidir. Har kimki vafo qilsa jazo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik har kimki yomon bo'ldi jazo topqusidir. G'urbatda g'aribi shodmon bo'lmas emish, el anda shafiq u mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichidan gal qizil bulbulga tikondek oshiyon